Assalomu alaykum hurmatli yig'ilish qatnashchilari. 2025-yil 24-noyabr navbatdagi tadbirkorlar bilan uchrashuvi Mahalla bankiri Hasanov Sardorov o'tkazadi. Kimda qanaqa savol taklif bo'lsa, marhamat berishingiz mumkin. Assalomu alaykum hurmatli tadbirkorlar, xush kelibsizlar. Kimda nimadir masala bo'lsa, ajoyib eshitamiz. Assalomu alaykum. Men Yakubjon Jahongirman. Mahallada biznes sohasi bo'yicha 9 millionga kirityaptim. O'shanga amaliy yordam berishingizdan so'rayman. Xudo xolasa vaqtida chiroyli qilib qaytaramiz olingan kreditlarni. Vaalaykum assalom. Rahmat. Ko'rib chiqib, yechimini beramiz. Hujjatlarimiz tayyor. Yaxshi, qonun olib ko'rib, tekshirib, ijobiy xulosa bergandan keyin chiqadi. Kimda yana savol? Menda bor edi. Assalomu alaykum. Men yaqinda biznes boshlaganman. Shunga yangi tadbirkorlarga mos kreditlarimiz bo'lsa, hamyonbop shundan olardik. Nima yo'nalishda? Tomorqamiz bor. Shunga Tomorqangiz bo'ladigan bo'lsa, biznesga birinchi qadam 5 millionga kiritimiz bor. Hozircha shundan olib foydalanib tursangiz, kengaytirgandan keyin shundan yuqoriroq kreditlardan beramiz. Rahmat.